Hurmatli obunachilar, hammaga qiziq bo'lgan o'sha pul topar avtomashina, Hyundai Starlet avtomashinasini ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, odam tashish uchun mo'ljallangan mana sidinalarimiz ham tageridan qo'yib qo'yganmiz aka. Luklari ham bor. Bu zavskoy chexol qildirganmiz yoki shunaqami aka o'zi? Shunday kelgan. 3000 beradi, qolganini 2 yildan keyin beradi. Nima degan savolingizga? O'ziga nom gaplar meni bo'ladi. Aha. 5 yilgacha uzib oladi. Qancha berishlar kerak sizga? 3000 berishlar kerak. Bunisini sal puli yengilroq ekan, chunki mana bu kirlovlarda ish qilingan joylar bo'lgan. Bunisiga qancha bersa bank qilib beraveramiz? 3000 beradi, 4000 bank qilib beradi. Variant emas, bank qilib berilaveradi. 3,5 ming dollar oldindan berilsa, 2 yilgacha bank qilib berilaveradi. 6 oydan 5 yilgacha. 6 oydan 5 yilgacha. 3,5 ming puli borga bank ham qilib beraveramiz. 3,5 ming dollar oldindan berilsa, 2 yilgacha. 5 yilgacha. Qanchasini berilsa, oldindan variant qilib beraveramiz, aka. Pulchi 3,5 ming beradi. 2019 yil ishlab chiqarilgan, kraskalari top-toza, petnometno tegizilmagan, asrab minilgan, o'zingiz nomingizda pulini kelishtiraveramiz. Buni pulini qancha to'sizlar, aka? 7000 dollar kelishtirib beraveradi. Obunachilarimizga salomlar bo'lsin. Barchangizga assalomu alaykum aytinglar. Sizlar bilan Kamina Azbek, siz Avtolam kanalidasiz. Hurmatli obunachilar, akalarim, o'sha ko'p so'ralgan avtomashina narxlariga ham yetib keldik. Lacetti, Gentra, Cobalt, Lada Vesta, Hyundai, hali pul toparidan bor-ku, 8000 TL. O'shnaqasidan so'ragan akalarimiz bordi. Talablaringiz uchun xudo xolsa, sizlar so'ragan avtomashinalarning barchasini video syomkaga tushirdik. Qolaversa, ertalabdan bitta obunachimiz chaqirgandilar, uylarga borib, hali inomarka so'ragan obunachilarimizga maxsus inomarka narxini ham video syomka qildik. Hurmatli obunachilar, kim inagador maqbul bo'ladigan bo'lsa, telefon qilib narxini kelishishingiz mumkin bemalol. Endi J narxini kelishtiraman aytmayman dedilar. O'sha akanchatli narxi qiziqqan odamlar bo'lsa telefon qilsin dedilar. Video rolikda o'zingiz ko'rishingiz mumkin, pul zo'rligidan sotishyapti. Ertalabda telefon qilib, Azbek, siz obunachingizdanman, shu inomarkani sotib olaylik uka deganlarga, bo'ldi gap yo'q aka deb uylarga borib qiziqqan akalarimizga video syomka qildik. Hurmatli obunachilar, o'zingiz bemalol ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Qolaversa, Rossiyani o'sha Yekaterinburg shahrida ishlayotgan, musofirda yurgan obunachilarimiz, akalarimiz bor ekan. Ana shu insonlarga o'z salom tabrigimni yo'llab qolaman. Hamisha Alloh ishingizni rivojini bersin aka. Soqqani bosib, tezroq bizni mana sinfdoshimizni ham jo'natavorish nasib qilaversin aka. Uylanadigan vaqt kelib qoldi-da buni o'zi. Xo'p, hurmatli obunachilar, ko'p gapirmayman, bachkanan yo'qmayman. Video rolik yo'qadigan bo'lsa, har doimgidek o'zingizdan bitta like bosib turib, do'stlaringizga podelishka qilish esdan chiqmasin. Kanalda yangi bo'lgan akalarimizga ham obuna bo'lishingizdan tilab qolaman. Eng qiziqarli videolarni bizning kanalda tomosha qilishda davom etaverasizlar. Podelishkada turgan obunachilarimizga barchangizga yana bir bora kattakon rahmat aytaman deb bugungi video rolikni boshlayman. Tayyormisiz? Unday bo'lsa biz video rolikni boshlaymiz. Nima uchun sovuq savdo sovuq savdo? Nima uchun hamma yerda sovuq savdo? Aziz yurtdoshlar, agarda siz aytilgan vaqt ichida sovuq savdodan foyda ko'rmagan bo'lsangiz, simirmagan bo'lsangiz, ozmagan bo'lsangiz, sovuq savdolaringiz umuman chiqmagan bo'lsa, qolaversa vitiligo pisaraska sarglardan vobshe foyda ko'rmagan bo'lsangiz, endi sovuq savdo sizning pulingizni qaytarib beradi. Qolaversa sovuqsavdo.com internet markazining Moskva Sankt Peterburgdagi ofislariga borib turib, ishonch hosil qilishingiz mumkin. Hurmatli obunachilar, agarda siz Avtolam kanalidan ko'rib telefon qiling desangiz, narxlardan 20 ta berishadi. Hoziroq telefon qiling, hamma skidkaga ega bo'ling. Hurmatli obunachilar, Gentra so'ragan obunachilarimizga maxsus ko'rsatib o'tamiz. Yilini nechi dedingiz buni? 2015 yilda ishlab chiqarilgan kraskalar choki buni. Ozgina kraska bo'lgan, polni kraska emas, ha? Bo'ldi. Pulini qancha to'sizlar buni? 9000 atib turibmiz. 9000 dollar kelishtirib berilaveradi. Bo'ldi. Narxi qanchaga beramiz shunda, aka? Ozgina o'tib beramiz. Ozgina o'tib beramiz, kelishaveramiz, ha? 97 ming yurgan. 97 ming yurgan, variant ham qilib beraveramiz. Variantni esa bank qilib beramiz. Bank variant emas, bank qilib berilaveradi. 3,5 ming dollar oldindan berilsa, 2 yilgacha bank qilib berilaveradi. 6 oydan 5 yilgacha. 6 oydan 5 yilgacha. Bo'ldi. Bank haqida hurmatli obunachilar, mashinada ham qisqacha ma'lumot berib o'tamiz. Oylik foizi, yillik foizi qancha chiqadi? Yiliga 30%dan, ha? Bo'ldi. Yiliga 30%dan qo'shiladi. Xo'p, motorlarni hozir ko'rsataman. General damage qilib berilaveradi.
qani. Hop, rahmat. Motorlarni ko'rib turibsizlar, 1.5 motor gaz o'rnatganmiz ha mashinaga. Konditsioner, gidravlika, ABS tormozlari, ikkinchi pashtasi maka bu. Atlanta motorlari hammasi yaxshi, rasati yo'q. Balolarimiz ham o'rta holatda hammasi. Pultlagacha bor mashinada, shunqa qilingan. Ichki salonlarning ko'rinishi orqasi i oyoqdagi lelon qilib o'yla tashlangan. Vashetti bar mexanik korobka, media tizimlari hammasi o'ziniki. Emulyatorlari ham shu yerda. Yurganini hozir ko'ramiz-da. 97353 km yurgan. Karpetaga ham chexolda tashalgan. Hop, gazimizchi 100 TL temir gaz, albatta zapas balonlari hammasi joyida. Telefon qilinsa, yo'g'ini kelishtirib beriladi. Boshliq telefon raqamingiz zat 2-chi 99 kodi bilan 514 0077. Telefon qilamiz, naqdga, variantga hammasiga kelishilaveradi. Hop, hurmatli obunachilar, navbatdagi Cobalt avtomashinasini ham ko'rsatamiz. 4-chi pozitsiya, yilichi 2014-yil ishlab chiqarilgan kraskalari. Kraskasi yo'q, bitta kirlovsi petnosi. Qaysi? Bu kirlovda unda. Orqa kirlovsi petnosi bor, qolgan taraflar toza. Bo'ldi, balonlarimiz yumshoq balon. 4-chi pozitsiya zakaydiskan. Aha. Boshliq, buni pulini qancha atasiz? Buni 8300 olgan ekan. 8300 dollar kelishtirib beriladi. Bo'ldi. 3.5 ming puli borga bank ham qilib beraveramiz. 3.5 ming dollar oldindan berilsa 2 yilgacha. 5 yilgacha. Ketaveradi bankga yiliga 30% dan to'lab kelishaverasizlar bunisini ham. Hop. Qani? Motorlarni ko'rib turibsizlar. Tayyorlanmagan bozorga. Bozorga tayyorlanmagan holatda hamma narsasi bor. ABS, MBS, konditsioner, gaz. Yaxshi. Motor hadovalari zo'r. Motor hadovalari zo'r, rasxati yo'q bir gram. Yurgani qancha buni? 200 ming. 200 ming yurgan. Aha. Salonlari elektronika, lelon qilib qo'yilgan ham tashlangan ekan. 206 ming yurgan ekan boshliq. 200 ming. Bo'l. Video registrator bor bu yerda. Tamom. Orqasini ochaveringiz aka. O'zmoqqa buni avariya ketaman. Baho qilishdimi naqqa? Yo, bosmadilash kerak-ku. Chalib turgan. Ha, ochildi, bo'ldi. Gazimiz 90 TL bo'lish kerak, ha, menimcha. 90 TL temir balon, zapas balonlari hammasi bor. Mana aka, ichki holi, mana kraska degani, mana ichiga o'tmagan, hech narsaligi bir aftaga, maftagini yo'q. Petnosi bor xolos. Bitta shkirlovsida petnosi. Bo'ldi. Telefon qilishsa, kelishtirib beraveramiz, ha? Bo'ldi. Telefon raqamingizni ataring. 91 255 33 33. Bo'ldi. Balki qaraydi, telefon qilib olasizlar. Hurmatli obunachilar, Inomarka so'ragan obunachilarimizga maxsus kurs o'tamiz. O'zi buni sotqilari kelmagan ekan, lekin o'sha pul zarurligidan bizni uylarga chaqirishdi. Hozir uylarga kirib, mana shu videorolikni sizlarga taqdim etmoqdamiz. Qiziqqan akalarimiz bo'ladigan bo'lsa, bemalol telefon qilib, o'zingizni narxidan kelishingiz mumkin. Yilin 99-yil dedik-a buni. 1999-yil ishlab chiqilgan Inomarka kraskalarichi buni. Lakleri ko'chgan joyi bor, kraskasi yo'q. Lakleri ko'chgan joyi bor, lekin poli kraska emas, ha? Bo'ldi. Buni pulini qancha qilib beramiz? Bo'ladigan narxi 4.5 ming dollar. 5 ming dollar, 5.5 ming dollar deb bosh ortish kerak yo'q, ha? Akancha atlik narxi 4.5 ming dollar kelishtirib beriladi deyildi. Dokumentlardan muammosi bo'lmaydimi buni? Hammasi tayyor, dokumentdan muammosi yo'q. Bo'ldi. Balonlarimiz ham o'rta holatda 800 kilogacha qo'yilgan, ha? Xo'p. Zapaskasi ham yaxshi, motor rasxatlari ham yo'q. Yo'q. Shuni ochib qo'yinchi, motorlarni ham ko'rsataylikchi. Xo'p, motor rasxati yo'q dedik. Yo'q. Umuman motor rasxati yo'q dedik. 2 obyomlik benzin. Benzinda kam rasxat. 100 ga nechta ichadi benzinda? 100 ga atsila 7 ta ichadi dedik. 7-ta 8-ta ichadi. 7-ta 8-ta. 7-ta 8-ta ichadi. Konditsioner, gidravlika, ABS-lar gacha bor. Bo'ldi.
motor rasvotlari vobshe yo'q ekan. Prosto pul sal zarurligidan sotyapman dedilar. Shuning uchun hozir uylarga kelib video syomkani qilyapmiz, hurmatli obunachilar. Mana bu luklarimiz bor, ha? Luklari bor. Aha, zavskoy. Ichki salonlari ham vobshe dahshat. Inamarkaning eskisi ham baribir inamarkada. Xo'p, zavskoy sizdinglar. Hammasi ko'ja holatda, oyoqdagi polilar tashlangan. Bar bor, mexanik korobka, ip, yonir magnitofonligicha qo'yilgan mashinaga. 219 780 km yurgan. Mana radnoy. Radnoy. Probek. Uzun halol yurgan, ha? Uzun halol yurgan, ha. Bizinda bunga gaz pas qo'yilmagan. Qizning orqasini ochaylik-chi. Pultga ochamiz, ha? Glushitrligimiz mana 2 talik ekan. Hali gaz pas qo'yilmagan, benzinda xolov yurgan, zapas bo'loqlari ham hammasi bor. Bor. Bo'ldi, chotki. Zapaski ham sakadiskada shu o'zi. Zapaski ham sakadiska, o'zini radno sakadiskasa bo'ldi. Telefon raqamingizni aytib olsangiz, telefon qilishadi. 94 kodi bilan 907 62 00. Telefon qilaveramiz, bemalol narxdan yana kechaveramiz. Hurmatli obunachilar, o'sha juda ko'p so'raysizlar, Azbek bu 3000 beradi, qolganini 2 yildan keyin beradi. Nima degan savolingizga to'liq ma'lumotini Lacetti, Cobalt, yana qanaqasi bor? Cobalt, 3 ta Cobalt. 3 ta Cobalt, bitta Lacetti-da, biri o'chga harakat qilamiz. Xo'p, yilini ichi dedingiz? 2011-yilda ishlab chiqargan, kraskasi toza. Petnometnosi yo'q. Bir dona mishinchi petnosi. Bir dona mishinda joyda petnosi bor ekan, bo'ldi. Xo'p. $3000 bersa, 2 yilgacha bankdan 5 yilgacha. Bo'ldi, gap yo'q, 5 yilgacha aviriladi. Xo'p, bunisi qanaqa bo'ladi degan, lager bitta o'ziga nom gaplar meni bo'ladi. Ha-ha. 5 yilgacha uzib oladi. Uzib olaveradi. Yiliga 30%dan qo'shilaveradi. Foizi bor. Tamom, foizi bor. Bo'ldi. Generalni nomer qaysi holatda qoladi? O'zini 50 nomeri bor. O'zini 50 nomeri bor, 01 qadar qo'yiladi-da shunga aytsam, aka. Balolarimiz yaxshi, disklar, Lacetti diski. Bo'ldi. Xo'p, qani? Motorlarni ko'rib turibsizlar, 1.8 Abiom gaz o'rnatganmiz mashinaga. Mana ekan. Gidravlikasi, ABS tormozlari, konditsioner hammasi yaxshi. Buni bankda qancha puli bor, aka? 4900. Qancha berishlar kerak sizga? 3000 berishlar kerak. 3000 kelishtirib ham beriladi. Tamom, yo'qni o'zingiz kelishaversizlar, bankdan 4900 uzilsa bo'ldi. Xo'p, Malibu elektronika orqasi chexolli qilingan. Lacetti bar. O'ziniki Pioneer magnitofonlargacha yurganlarni ham bir so'raymiz-da, akalar. Yurganichi buni? 230 ming, 130 ming yurgan. Xo'p bo'ldi, 130 ming yurgan. Tonirovkalargacha bor. Balon temirmi, kapronmi aniqlash kerak. Kapron balondan akalar. Zapaska balonlari, choklari ham hammasi yaxshi. Bo'ldi. Telefon qilishsa kelishaveramiz, aka. Telefon raqamingizni aytib o'ringchi. 91lik 168 6110. Telefon qilamiz, kelishaveramiz. Bo'ldi. Pampanski 3 ta. Bo'ldi. Uchalasini ham hozir ko'rsatib o'tamiz. A, bunisi yilinchi dedingiz? 2014. 2014-payisi ishlab chiqilgan, ha? Bo'ldi, aka. Buni kraskalarichi? Petnos bor, krilovda petnos bor. Qaysi krilovda? Mash chap. Mash krilovda petnos bor, bo'ldi. A, pulichi? Buni 3.5 ming beradi, qolgani bank. 3.5 ming beradi, qolgani bank. Bankda qanchasi bor? 5 yilga, 5 ming. $5000 bor. 8.5 mingga tushgan bo'ladi. Mana sizga beradigan 3.5 mingdan kelishaveramiz, ha? Ha, o'zimiz. Kelishtirilaveradi. Bo'ldi. Xo'p, motorlari o'ta go'zal bo'lsa kerak. Ishlarni ko'rsataylik. Balolarimiz yaxshi. Uni nomiga o'tkazib bergandan keyin bo'ldi, aka. Xo'p, ichki salonlarni ko'rinishi, 4-payisi avtomat korobka, hurmatli obunachilar. Buni yurgani qancha, aka? 53 ming.
50 3000 yurgan. Tamam, 50 3000 yurgan toza. Emulyatorlari, meditizmlari hammasi o'ziniki. Hop. Buni bosib olsak ochiladi. Hop. Gazimiz bor 90 talik. Zapas poloqlari ham hammasi o'ta go'zal. Mana aka. Tiniq. Xohlayni 4-chi pozitsiyasidan. Xohlayni bu tomonda 2-chi pozitsiyalari ham bor-a bu. Hop. Bunisini sal puli yengilroq ekan, chunki mana bu kirlovlarda ish qilingan joylar bo'lgan. Bunisiga qancha bersa bank qilib beraveramiz? 3000 beradi, 4000 bank qilib beradi. Mashina 7000 dollarga o'tadi. 3000 dan kelishaveramiz, ha, yana. Men uni nomiga o'tkazaman. Sirozi o'zini nomiga. Mana bu yo'q takarcha bo'ldi, bo'ldi. Xo'p, yilinchi buni? 13-14 ikkinchi pasi. 2013-14, 2013 oxiri 14 dan minilgan. Bo'ldi. O'zingizni kelishaverasizlar pullar. Mashkirli o'sdi. Najot bor ekan, aka. Betnosi bu. Rasxatlari yo'qmi buni? 1 ton rasxat. 1 ton rasxat. Kapitan shuni ochib qo'yinchi boshliq. Xo'p. Ichki salonlari ham mana aka. Yaxshi hammasi. Qani? Xo'p. Motorlarni ko'rib turibsizlar, 1.5 obyomlik gaz o'rnatganmiz. Konditsioner? Yo'q. Keyingi safar qilib qo'yamiz, tamom. Abezam yo'q. Gidravlikasi bor, akkumulyatorlari yaxshi. Rasxat qilmaydi dedik aka. Benzinda keldingizmi, gazda keldingizmi? Ha, benzinda ekan. Bo'ldi. Balonlarimiz yaxshi, unaqa tovoq kampaylar. Qancha? 415260 mi? Shunday ko'rdik, ha? Bo'ldi. Topda ochi. Hop, sekin-sekin. 90 TL bo'lish kerak, aka gazimiz. 90 TL temir. Katta sig'maydi. A bu ko'tarilmas ekan, akalar, sab. Ko'rsataylim, aka. Ishchaklarni. Mana aka. Spesialni o'shtirdik-a. Aka, sizga 3000 deysiz, qancha 2000 dan tevada bersa kelishamizmi? 3000 beradi buni. Menga 3000 bersadimi? Tulada ham mos qana tomon qiladi. Xo'p, bo'ldi. Unisiga qancha berishadi dedingiz? Unga ham 3000 beradi. Unga ham 3000 beradi, 2 yilgacha ketaveradi. Yilichi? Bu 2015 3-chi pozitsiyasi. Aha. Kraskalar chaqa? Bitta kirildi bu. Qaysi kirli o'sdi? 10 kirli o'sida. 10 kirli o'sda kraskasi bor. Gazi 90 TL bo'lish kerak, aka. 90 TL temir gazi bor. Bolalarimiz yaxshi. Uy tomondan yurib ichlarini ko'rsatdik. Endi oladigan odam bo'lsa, erinmasdan hammasini ko'rsatdim mana akalar. Yurgani 189234 km. 3-chi pozitsiya mexanik korobka, emulyatorlargacha, Cobalt barlar. Motor ochmoqchi edim, aka. Xo'p, lelon bilmagan poliklargacha bor. Mana bu nomer hammasi, men nomerim. Bitta aytgan nomeringizmi? Aha. Xo'p, motorlarni ko'rib turamiz. Akkumulyator, ABS, gaz, konditsioner. Rasxati? Rasxat umuman yo'q, topdim. Rasxat qilmaydi-a? Bo'ldi, aka. 100%. Telefon raqam ekranda chiqadi. Egalariga telefon qilamiz, ma'lumotini beraveramiz, aka. Kelishaveramiz. Ko'rasan. Bo'ldi, aka. Pullargacha bor ekan mana bu. Hammasi bor. Hammasini pul bor. Hammasini pul bor. Bo'ldi. Hurmatli obunachilar, Nexia bir so'ragan obunachilarimizga kurs o'taylik. Yilinchi biz 2007. 2007-yilda ishlab chiqqan kraskalar top-toza. Bir tomoniga ikkita eshigida bor, ichiga o'tmagan. Ikkita eshigida bor, ichiga o'tmagan. Bo'ldi. Puli choqa buni. Ha, 5.5 ming kelishtirib beradi. 5.5 ming dollar kelishtirib beriladi. Bo'ldi. Motorni hozir ko'rsataman. Filtrlar ham aralashmagan, ha? Bo'ldi. Rasxatlarichi? Rasxatimiz yo'q. Konditsioner ishlaydimi? Atlanta akkumulyatorlari hammasi gidravlika. Balon nupi, balon charm ho, to'tta yangi balon. Charm ho, to'tta balon, yangi, yumshoq balondan. Bo'ldi. Xo'p, ichki salonlarning ko'rinishi, ko'rib turamiz, elektronika, lelon qilingan poliklar ham bo'lishi kerak.
Hop, chexolda qilingan mashinaga mexanik korobka, magnitofonla i emulyator bor bu yerda. Qiman ekan. 189910 km yurgan. Yurgani bu linepinni qilmagan shkilga yoki ro'zg'orda yengilishga minilgan. Tamom. Hop, 100 talik temir gaz, mashinani qiynab unaqa taksi paksi qilinmagan deyishdi. Hop, choklari ham mana tiniq holatda. Hop. Telefon qilsa naqdga variantga kelishaveramizmi? Bo'ldi. Telefon raqamingizni ataring. 91li 342 48 42. Qanchasini berishsa oldindan variant qilib beraveramiz, okey? Kelishamiz. Tamom, tamom. Kobul so'ragan akalarimizga ko'rsatib o'taylik, hurmatli obunachilar, o'zimiz obunachilardan. Yili necha ekan buni? 2013-yil ishlab chiqqan kraskalari 10 kirli usta kraskasi bor, qolgan tomonlar toza. Xo'p bo'ldi. Buni pulini qancha to'sizlar aka? 7000 dollar kelishtirib berilaveradi-da. Bo'ldi. Qanchaga beramiz aka naqsiniganga? Krediti bor. Qancha krediti bor? Shu 3000 naq berilsa qolgan kredit. 3000 dollar berilsa bankda qancha krediti bor, to'g'rimi? 4000. Mashina 7000 dollarga o'z-o'zidan o'tadi. Kaltay bo'lganmi degan savolgacha. Kalt o'sha o'n tarafda ozgina kraskasi bor. Qolgan tomonlar toza. Bo'ldi. Shatriga 3000 bullaga berasiz. 3000 kelishaveramiz ama. Kelishamiz. Misol uchun 27 deganmi, 25 deganmi kelishamiz. Qolgani bankka 4000 ni to'lab qo'yilaveradi. Bo'ldi. 1.5 avtomobillik gaz o'rnatilgan mashinaga konditsioner, ABS, Atlanta akkumulyatorlari. Sotilgan mashina narxini kutayotgan obunachilarimizga qaytishdi. Boshlaymiz hozir. Balonlarimiz yumshoq balondan i ichki savollarni ko'rinishi 193378 km/soat. Assalomu alaykum. Xo'p, flevon qilib qo'yildi. Tashlangan ikkinchi pasha aka bu. Men tizimlari ham hammasi o'ziniki. Qadish qadim buni? Bo'ldi, orqasini qayda ochamiz mana bundanmi? Bo'ldi aka. 7000 dollar. Yaxshi. Amerikanskiy tonirovkalar. 3000 dollar berasiz, qolganini 2 yildan keyin 4000 ni bankdan uzorasiz. 90 talik bo'lish kerak. Aka, cho'tgan zapaskalar ham bor-a? Zapas bolalar hammasi tushmagan. Telefon raqamingizni aytoringchi. 93 kodi bilan. 408 408 4274 4274 79 4279. Xo'p, telefon qilamiz, kelishaveramiz narxini. Hurmatli obunachilar, Lada Vesta Cross so'ragan obunachilarimizga ko'rsatib o'tamiz. Buni yili nechchi? 19. 2019-yil ishlab chiqarilgan, kraskalari top-toza, petnometno tegizilmagan, asrab minilgan. O'zingiz nomingizda pulini kelishtiraveramiz. Ozmoz yetmay qolsa ham beraveramiz. Ozmoz yetmay qolsa ham beraveramiz. 14.5 kelishtirib beraverdik. Bahor bozordan nechta qilishdi? Bozordan har xil so'rasiz. Ha, naqdini aytavering endi aka. 12.5. 12.5ga bermadingiz. Qo'l ushlab so'ragan. Tevasiga yurishsa kelishamizmi? 12.5 bo'lsa. Iya, undoq demaydi aka. 12.5 tevasiga yurishadi. Balonlar zo'ridan qo'lgan, yumshoq balondan. Bo'ldi. 17. 17 balon, ha? Qani, ochib qo'ying aka. Bo'ldi. Xo'p, motorlari ham o'ta go'zal holatda, 1.8 obyomlik, konditsioner, gidravlika, ABS tormozlari, akkumulyatorlari hammasi yaxshi. Tiniq, 100 ga nechta rasud qiladi? 8 ta. 8 ta 9 ta. 8 ta 9 ta rasud qiladi, ha? Metanda ham maza qilib yuraveradi. Bo'ldi. Oppa. Eng oxirgi pozitsiyasidan ichki savollari ham dahshat. Avtomat, elektronika, sidinalari. Xo'p. Yurganini hozir so'rab qo'ya olamiz. Bu yerda monitor ko'rtirimiz orqa zatni vet hammasi mana shu yerdan chiqadi. Navigatorlar, hurmatli obunachilar, kalitni bu yerga ilib qo'yishdi. Avtomat i bu yoqqa olsak, mexanika, sport rejimlari bor, ko'rib turganingizdek, qumda sirpanchiq yo'lida yurishga mo'ljallangan. Yurgani qancha edi buni? 29 ming yurgan, ha? Buni Devo mashinalarga ham barteran qilaveramizmi? Qanaqa mashinalarga? Devo, Devo, Lada.
devorli bo'yiga kelishtirilaveradi. Tamom aka. Lekin o'zim ham qiziqdim mashinaga. Lada Vesta Cross. Qani ochib qo'yinchi, o'tasiz akamiz. Kameralari. Bo'ldi. Xo'p. Nomiga сразу o'tadi-da? Davnisan qilib beraveramiz. Qo'ndirdik. Telefon raqamingizni aytasizmi boshliq? 90li 545 1177. 90li 545 1177. Lada Vesta so'raganlar uchun ham bor. Ha, bunisi ham bor, telefon qilaveramiz. Bunisiga ham telefon qilaveramiz. Ko'rsatib qo'yaylik, bunisini yili nechchi? 16 bu 70 ming yurgan, top qolsa 10.5. 2016 70 ming yurgan, ha? 2016-yil 70 ming yurgan, 10.5 ming dollar kelishtiriladimi? Ha, kraskasi toza, petnosi yo'q. Zimniy balonlar qo'yilgan. Bo'ldi, baho qilishdimi buni? Yo'q, buni qilishmadi. Baho qilishmadi. Avtorasutlarichi? Yo'q, tekshiraman. Avtorasutlari yo'q, tekshiraveraman. 4-chi pakalini gazlar bilan bilan. Xo'p, 4-chi pakalini gazlar bilan dedik. Konditsionerlar, gidravlika, akkumulyatorlar hammasi yaxshi. Abezlarimiz ham bor aka. Abez to'g'rimizlargacha bor. Ha, bu yo'q tomonda ekan, stoyib o'tamiz. Hammasi yaxshi. Hozir bizga qoladi. Qardorlar kelish kelgan aka? Yo'q, mana Lacetti. Lacetti deganmi? Bo'ldi. Ichki salonlarning ko'rinishi bu mexanik korobka. Mexanik. Sidinalar. Sidinalar Abigrov. Bo'ldi. Ko'tarilib tushadi. Poliga solingan, elektronlari. Aha, meda tizimlari ham dahshat. Mana bu joydan telefonda bemalol gaplashib, shu yerga olsak bo'ladi. Yurganicha aka bunisini. Qani? 74 ming. 76 ming yuribdi. Xo'p. Ha, bo'ldi, bosdik. Ha, qo'lingizni qirishib qo'ymanglar aka. Gaz qo'yganmizmi? Ha, gaz bor. Nechtalik? 75 talik temir gaz. Ashi bilan qancha yuradi aka? Bo'lasmi? 200 yuradi. 75 talik bilan 200 yuradi. Xo'p, balonlarimiz yaxshi, mana ekan, tiniq-tiniq holatda. 10.5 ming kelishtiramiz dedik-a? Ha. Bo'ldi aka. Yilichi nechchi dedik yilini? 2016. Bo'ldi, telefon raqamingizni aytaveringchi. 90li 545 1177. Telefon qilamiz, variant ham qilib beraveramiz-a? Qilib beraveramiz. Kelishaveramiz.